Nima gaplarni biza bilamiz shu yoshda? Mursalinaxon 1 yosh 3 oylik bo'ldi. Nima gaplar biladi? Mursalina, kel. Mana. Nima bu? Mana, mana degin, mana degin, mana degin. Mana. Akata. Akata. Aka. Aka. Oyi. Aya. Ada. Ata. Doda. Tata. Buvi. Baba. Jonim, xullas, nima aytsanglar shunaqa qaytaryapti, но shu gaplarni уже biladi. Papoq. Pa. Akata. Akata. Ko'tar. Kata. Ma. Ma. Mana. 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 Mama. Mama. Ketdik degan gapni biladi. Ketdik. Keke. Ay, jonim. Bizani rosa tishlarimiz chiqyapti. Orqa tishlari chiqyapti. Уже mana tepa past chiqqan, to'rtta to'rtta bo'lib, orqa tishlari уже chiqyapti. Alo. Ayo. Xullas, ko'rayotganlardek, sekin-sekin hamma gaplarni yodlamoqmiz. Man shamollaganman. Shuning uchun Mursalinaxon bilan bugun mazza qilib dam olib, dorilarimni ichib, ovqatlarimni yeb, dam olib o'tiribmiz. Like de, like de. Ya. Qo'yinglar. Kata. Kata. Like qo'yinglar xullas. Bye bye qilib qo'y.